assalomu alaykum hafta davomida qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishing jamoat transportini moliyalashtirish tizimini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi endilikda jamoat transportini boshqarishning yagona intellektual tizimi joriy etiladi ya'ni joylarda iqtisodiyot va moliya boshqarmalari huzurida davlat muassasasi shaklida maxsus jamg'armalar mablag'larini boshqarish yo'nalishlar ishini tahlil qilish va pul tushumlari monitoringi guruhlari tashkil etiladi 2024 yil 1 iyungacha jamoat transportida yo'l kira haqqini to'lashda elektron to'lov tizimidan foydalanishni rag'batlantiruvchi tariflar joriy etilishi ta'minlanadi toshkent shahrida muntazam avtobus yo'nalishlarida yo'lovchilar hisobini yuritish haydovchilar ishini va pul tushumlarini nazorat qilish avtobuslar texnik holatini monitoring qilish ajratilgan yo'laklarda yo'l harakati qoidalari buzilishini qayd etish bo'yicha jamoat transportini boshqarishning yagona intellektual tizimi joriy etiladi xalqaro taraqqiyot uyushmasi ishtirokida o'zbekistonda barqaror o'rmon landshaftlarini tiklash loyihasini amalga oshirish chora tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori bilan o'zbekistonda yangi loyiha amalga oshiriladi qarorga ko'ra o'rmon xo'jaligi agentligi huzurida yuridik shaxs maqomiga ega bo'lgan xalqaro taraqqiyot uyushmasi ishtirokida o'zbekistonda barqaror o'rmon landshaftlarini tiklash loyihasini amalga oshirish guruhi tashkil etiladi ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi va ligi hamda o'rmon xo'jaligi agentligi loyihaning o'z vaqtida va to'liq amalga oshirilishi muvofiqlashtirilishi va boshqarilishi hamda jalb etilgan qarz mablag'lari va grantlardan maqsadli va samarali foydalanilishi shuningdek loyihani amalga oshirish davrida monitoring va hisobot yuritilishi qarz mablag'lari o'z vaqtida qaytarilishi uchun mas'ul ijro etuvchi organlar hisoblanadi davom ettiramiz davlat ta'lim standartlari va davlat ta'lim talablarini ishlab chiqish hamda joriy etish tartibini takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi unda belgilanishicha chekini ming yigirma to'rtinchi yil birinchi oktyabrgacha ta'lim sohasidagi atamalarning xalqaro darajada qabul qilingan atamalarga muvofiqligini ta'minlagan holda uzluksiz ta'lim tizimining izohli lug'ati ishlab chiqiladi shuningdek davlat ta'lim standartlari davlat ta'lim talablari o'quv reja va dasturlarni ishlab chiqishda quyidagilar inobatga olinadi tegishli ta'lim bosqichi yakunida ta'lim oluvchilarda shakllanishi lozim bo'lgan kompetensiyalarni davlat jamiyat va mehnat bozori talablarini inobatga olgan holda belgilash ta'lim turlari uzluksizligi va uzviyligini ta'minlash maqsad va vazifalarni ta'lim natijadorligiga yo'naltirish ta'lim oluvchilarda atrof muhitni asrab avaylash va muqobil energiya manbalaridan samarali foydalanish mas'uliyatini shakllantirish ta'lim natijalarining xalqaro miqyosda tan olinishini ta'minlash maqsadida o'zbekistonda mavjud ta'lim turlari yuneskoning ta'limning xalqaro standart tasniflagicha darajalari bilan muvofiqlashtiriladi ikki ming yigirma to'rtinchi yil birinchi avgustgacha dts uz davlat ta'lim standartlari va davlat ta'lim talablarining yagona ochiq muhokama portali ishga tushiriladi qonunchilikdagi shu va boshqa xabarlar bilan adliya vazirligining huquqiy axborot telegram kanali orqali tanishingiz mumkin xayr salomat bo'ling